Oson yo'l bilan boyish istagida yurgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi uddaburonlar tabiat ne'matlariga ziyon yetkazmoqda. Masalan, Oltinsoy tumanidan oqib o'tuvchi Chumchuqli soyda bir guruh fuqarolar tomonidan taqiqlangan ov qurollari yordamida baliq ovlangani aniqlandi. Baliqchilik bu 7 xazinaning biri. Bu tarmoqning foydali jihatlari juda ko'p. Ayniqsa baliq mahsulotlari vitaminlarga boy, parhezbop taom sifatida ham sevib iste'mol qilinadi. Aksariyat odamlar uchun baliq ovlash sevimli mashg'ulot sanaladi. Albatta, respublikamizdagi mavjud suv havzasi va ko'llarda baliq ovlashning ham tartib va qoidalariga rioya qilish talab etiladi. Butun dunyoda yani özümüzde memleketimizde ham balık avlaşga juda ko'pchilik qiziqadi. Albatta şu balık avlayotganimizda ham şu qonun qoidalarini bilib ov qilishimiz kerak. Yani ushbu qonunlarga kelib o'tadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasining ov qilish ve ovchilik xo'jaliklari to'g'risidagi qonun, hayvonot dunyosini muhofaza qilish ve ondan foydalanish to'g'risidagi qonun, O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarligi to'g'risidagi kodeksining 90-moddasi talablarini buzmagan holatda ov qilganda maqsadga muvofiq bo'lardi. Agarda siz taqiqlangan ov qurollari bilan ov qiladigan bo'lsangiz, şu albatta hayvonot dunyosiga yetkazilgan zarar ham hisoblanadi va bu sizning oilaviy byudjetingizga katta zarar yetkazishi mumkin. Soha xodimlari tomonidan olib borilayotgan o'rganishlarda belgilangan qonunlarga rivoya etmasdan noqonuniy baliq ovlayotganlar uchrab turibdi. Masalan, Oltinsoy tumani Chumchuqlisoy soyida ana shunday holat aniqlandi. Aytish joizki, O'zbekiston Respublikasining ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonunining 21-moddasiga asosan elektr tokini qo'llash orqali ov qilish taqiqlangan bo'lsa-da, 2021-yil 30-noyabr kuni Yangiariq mahallasi hududidan oqib o'tuvchi Chumchuqlisoy soyida bir guruh fuqarolar bir dona Eurostar nomli elektr toki ishlab chiqarish moslamasidan foydalanib, baliq ovlashgani ma'lum bo'ldi. Oltinsoy tumani Qarsagan mahallasida yashovchi fuqarolar, 3 nafar fuqarolar tamamen eros tok işlep çıkarış masalması yani divizyon bilen balık olunetkenini anıklanıyor. Bu halat yüzünden şu olunan balıklar sonra sen alganda turizi 25 dona balık mahsulotlarını elektr toki yordamida olingani aniqlandi. 3 nafar fuqaro O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 90-moddasi 4-qismi bilan ov qilish qoidalarini buzgan deb aybdor deb topildi. Sud qaroriga ko'ra ushbu fuqarolar O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 90-moddasi 4-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir qilganlikda aybdor deb topilib, fuqarolarning har biriga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 15 barobari, ya'ni 4,050,000 so'm miqdorida jarima jazosi tayinlandi. Shuningdek, hayvonot dunyosiga yetkazilgan 73,467,000 so'm zarar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi foydasiga undirildi. Ma'lumot o'rnida O'zbekistonda 80ga yaqin baliq turlari mavjud. Ular orasida kamyob turlari ham bor, albatta. Shunday ekan, tabiat inom etgan boyliklarni asrab-avaylash, uni kelgusi avlodlarga ham yetkazish insoniylik burchimizdir. Bugun siz